Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar, tongingiz xayrli bo'lsin. A'lo kayfiyat tilab, tong nafasi dasturini boshlaymiz. Ushbu tongda ham bizni ko'rishni ixtiyor etganlarga sog'lik amonlik tilaymiz. Hamisha sog' salomat bo'ling, xonadoningiz tinch bo'lsin. Eng muhimi, yurtimizni mana shunda tinchlik, osudalik hech qachon tark etmasin. Shak shubhasiz ayta olamiz, bugun tashrif buyuradigan mehmonlarimiz ham ruhiyatingizga, ham jismingizga foyda keltiradigan tavsiyalarni o'ziga xos ma'lumotlarni taqdim etishadi. Ular bilan kechadigan suhbat orqali siz o'zingizda betakror hislarni tuyasiz. Qolganlarini esa biz sahifalarimiz, lavhalarimiz orqali to'ldirishga harakat qilamiz. Eng muhimi siz diqqatingizni boshqa telekanalga qaratmasangiz bo'lgani. Boshladik. Bugun xalqimizning suyukli ijodkori studiyamizda mehmon, Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatri aktrisasi, Mehnat Shuhrati ordeni sohibasi Maqsuda Otajonova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dasturimizga xush ko'rdik. Maqsuda opa, xush kelibsiz. Kayfiyatlar yaxshimi? Zo'r. Yaxshi. Joyida. Kayfiyat yaxshi bo'lishi kerak, albatta. Maqsuda opa, mana sahnada sahna ijodkorlariga juda ham katta mas'uliyat yuklanadi-da. Aslida kayfiyatsiz holatda bo'lasiz-u, ba'zi paytlarda uning aksini sahnada jonlantirishga majbursiz, ya'ni kulib rol ijro etishga majbursiz. Shunaqa paytlar bo'lib turadimi sizda ham? Bundoq qaraganda juda ham ko'p bo'ladi. Ayniqsa uydan bir kayfiyatsiz kelganingda yoki bir syomkalardan chiqib kelganingda, yo'qsa bir yo'lda kelayotganingda bir noqulayliklarga uchrab, kayfiyating tushganda albatta kelib bir sahnaga chiqqaningdan keyin bir ilohiy kuch bormi bilmayman. Alloh o'zi kuch beradimi yoki kasbga mehr? Kasbga mehrmi? Sahnaga bir mehrmi bilmayman, muhabbatmi bilmayman. Hamma narsa unutiladi. Va o'zidan o'sha kayfiyat keyin davom etadi yaxshi. Ha, albatta, yaxshi kayfiyatga aylanib ketadi. Chindan ham mana xuddi siz bu bizda ekranda ham bor bu sir. Ba'zi holatlarda birozgina kayfiyatsiz yoki bo'lmasam biroz tushkun yoki bo'lmasam neutral holatda bo'lishimiz mumkin, lekin tomoshabinlarni qayg'urgan holda ularga tabassum bilan boqamiz va dastur yakunlangandan keyin o'sha kayfiyat, ya'ni a'lo kayfiyat bizda saqlanib qolganini ko'ramiz. Bu ham bo'lsa o'sha kasbimizni bizga taqdim etgan oyatlardan biri bo'lsa kerak, to'g'rimi ustoz? Albatta, albatta. Lekin biz albatta o'zimizni kasbimizdan shukr qilishimiz kerak. Chunki bizning kasbimizda hech qachon hali kayfiyatsiz yurishga haqqimiz yo'q deb tuyuladi menga. Chunki har doim shu mas'uliyat bo'ladi Har doim shunaqa mas'uliyat bo'ladi. Sahnaga chiqishimiz kerak, xalqimizni xursand qilishimiz kerak, ularga albatta ijodlarimizdan bahraman qilishimiz kerak, ularning kayfiyatini ko'tarishimiz kerak. Uning uchun biz har doim kayfiyatda yurishimiz kerak. Bilamizki, bugungi kunda Muqimiy nomidagi musiqali teatrda, xususan sizni ijodingizda ham yangiliklar bir talay. Ularni biz bilan o'rtoqlashishingizni iltimos qilgan bo'lardik. Qanday yangiliklar bor? Usmon Nosir spektaklida hozir o'ynayapsiz. Bu yerdagi qahramoningiz, o'sha yangiliklar bilan bizni ham tanishtirsangiz. Albatta, Usmon Nosir spektaklini topshirdik. Uni premyeralari ham bo'lib o'tdi, yana davom etib turibdi. Bu spektaklda men mana shu Usmon Nosir onasi Xolam Bibi obrazini yaratdim. Bir mehribon, xokisor bir onani. Bilmayman, har bitta onani o'ynaganimda ayniqsa sahnada nimadir topasiz? O'sha sahnada o'sha onani bir nimasini topamanmi bilmayman. Menga bir boshqacha beradi-da, hissiyot beradi-da. Chunki mana Qo'chqor Norqobilli dildagi dog' spektaklda onani o'ynaganman-da. Unda diniy ekstremizmga kirib ketgan yakkayu yolg'iz farzandi 12 yil kutib bittagina o'g'il farzand ko'rganda shu farzandini voyaga yetkazadi. Yemay yedirib, kiymay kiydirib voyaga yetkazgan farzandi ozgina qolganda ko'chadagi yomon do'stlarga qo'shilib diniy ekstremizmga kirib ketadi. Lekin shu kirib ketgan shov-shuvlarni otasi eshitadi, mahalla ko'y eshitadi, lekin ona ishonmaydi. Ona ishonmaydi, chunki u meni bolam deydi. Hamma uchun bola sotdi. Ona uchun hamman farzandi o'zi uchun buyukdi. Mani farzandim, mani farzandim unaqa ishlarga kirib ketmaydi degan onani ham yaratgan bunda. Usmon Nosirni onasichi, unda o'zgachalik nimada? Endi qarangki, farq qarangki, Usmon Nosirdagi onani
o'sha Qo'chqor narqobili yozgan dildagi dog'dagi onasi bilan o'rtasida farq bor. Men shu farqni ikkalasini ajrata olishga harakat qildim. Chunki uni men ijro etaman. Shuning uchun u ona bilan bu onani o'rtasida farq bo'lish kerak. Va topishingiz shart ijodkorsiz. Bir xil bo'lib qolmasligi uchun uni topishim kerak. Chunki u onaga o'xshab qoptiku degan narsada men eng yomon ko'rganim ham qo'rqqanim voy anu narga o'ynagan roliga bu rolni o'ynab o'xshab qopti degan narsadan men qo'rqaman. Har doim shu narsadan hayiqib turamanki, chunki ustozlarimdan ham so'rab turaman, aytib turinglar. Agar tortib ketsa, hatto ovozimni ohanglari ham o'xshab ketsa, menga aytib turinglar deyman. Chunki menga shu narsalar kerak-da. Bu onada qanaqadir yenga olmasdan telba bo'lib qoldi. Dildagi dog'da telba bo'lib qoladi. Shu daraja farzandini endi tilab olgan farzand. Bunda shu onada shunaqa katta bir matonat bo'ladiki, kuch bo'ladiki, oxir oqibat mayli bo'lam deydi. Hech bo'lmasa qo'lida ton bo'ladi. O'zim qavigan tonimni yelkanga ilib ket deydi. Shu hali onadan istalik bo'ladi. U hamma narsani yengadi. Aytadiki Usmon Nosirda aytadiki Usmon aytadiki sen deydi ona deydi sansraydi ona deydi sen yig'lama bularni oldida deydi ko'z yoshingni ko'rmayin deydi xo'p bo'lam xo'p bo'lam deyman ont ichis va'da berasanmi deydi bo'lam deyman ont ich deydi shularni oldida onasiga ont ichtiradi ona hamma narsasini yig'adi, kuchini yig'adi, o'g'li uchun, mana shu farzandi uchun hamma narsani ichiga yutadi. Ont ichaman deydi. Ko'krak tutmaganimga ko'z yosh ham to'kmayman deydi. Shularni oldida yonidagi nomartlarni oldida hech qachon ko'z to'kmayman. Ko'z yosh to'kmayin deydi. Shuni ona shu narsani ont ichib o'sha joyda o'g'lim bilan vidolashadi. Shu qadar o'sha obrazingizni qalban his qilganingiz sezilib turibdi. Hatto aytib berish jarayonida ko'zingizga yosh keldi. Undan keyinchi u sahnadan keyin yolg'iz qolgan chog'i bormi onani? Shunday sahna bormi? O'sha ontiga sodiq qoladimmi keyin? Bizni qiziqtirib qo'ydingiz. Albatta biz spektaklga chiqamiz. Hozir muxlislarimiz ham qiziqib qolishdi, ayniqsa san'at shaydolari. Mana shu spektaklda shu bitta sahnasi bor. O'g'li qamoqda yotganda kelib ustidan kulishib oyoq qo'llarini har bitta panjalarini sindiradi. Sindir. Chunki sovuq urib o'tib ketgan bo'ladi. Shunda qilsa mort bo'lib ketgan bo'ladi Usmon Nosir. Ular sindirib qilganda shuna tepasiga keladi-da, tepasiga kelib o'sha qamoqdagi nimalar sut ichamiz deydi. Mani onam issiqqina sut olib keldi deydi-da Usmon Nosir qulog'iga aytib ketadi. U bitta sut yodi tursin, nonga zor-da, qorin och, hamma yoq qog'oz. O'sha turmani ichida baqirib, baqirib, faryod qilib sher aytadi. Sher aytadi, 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 aytadi. U hol qolmaydi. Holi qolmasdan o'shunda qishni hatto bir qimillashga holi qolmaganda issiqini sut ichamiz deb quloqiga aytadi. Shunda onasi esiga tushadi. Shunda esiga tushadi. Ona. Ona. O'zini o'sha qishlog'i, o'sha o'zini mahallasi, o'sha chopqillab yurganlari, o'sha maktablarga borib she'rlar aytib yurganlari, o'sha onasi bilan o'tgan xotiralari, hamma xotiralari, singillari issiqqina kosada sut ko'tarib kelganlari o'sha xayolidan o'tadi. Shunda o'tgandan keyin shunday o'tirganda bolam sut ich degan sahnadan boshlanadi. O'sha sahnamiz o'z joylari bordi. Oxiri o'sha matonat bilan
yakınlanadı. Bu ham siz için yaxshi yana mas'uliyat yuklaydi menimcha Mas'ud opa, çünkü bilamizki eğer de ekran asarıda ya ki sahne asarıda kahramanımızın bir neçte epizodları, bir neçte sahneleri var bolsa, biz onu biri bolmasa ikincisiga suyanamız. Yani biri bolmasa keyingisi de yana da tomoshabinga yoqimliroq hisni taqdim etaman degan ishonch bizda turadi. Lekin u sanoqli bo'lsa, hamma bor mahoratingizni majbursizki u sahnaga sig'dirishga. O'sha sahnani o'zida bo'lmadim, 10 minut ketar, ehtimol 15 minut ketar. O'g'liga yalinib ko'radi, o'g'liga baqirib ko'radi, o'g'liga tuz cho'kib yalinadi. Oxir oqibat kelgan taslim. Ko'nadi. Ko'nadi. Sen she'riyatning qulisan dedi. Seni she'rlaring ko'p. Ammo meni butun yodi. Aziz she'rim sensan bolam dedi. Kitobim ham, hayotim ham sensan bolam. Seni qanday azoblanishingga ko'nay bolam dedi. Shundayam ona. Men shu jazolanishga, shu azoblanib ko'rish uchun yaralgan ekanman dedi. Meni boshimda faqat shunaqa azob uqubat ekan deydi. Unaqa dema bolam. Axir men emasmi seni quvonching, baxting, topgan toliging bolam? To'g'ri dedi. Siz meni baxtimsiz, topgan toligimsiz deydi. Lekin men she'riyatni ustun ko'raman deydi. Men she'riyatsiz yasholmayman deydi. Ona uchun esa farzanddan ortiq baxt yo'q. Mas'ud opa, mana bu kabi asarlarni o'qib yoki bo'lmasa bu kabi sahna asarlarini tomosha qilib ko'ramizki, qarang ajdodlarimiz ijodni qay darajaga qo'yishgan, qay darajadagi ijodni guvohiga aylanishgan. Bugungi kundagi ijod qayerga qarab ketyapti unda? Bilmadim, qarang. Şu spektaklı biz 5 marotaba topşirdik. Şu 5 marotaba topşirdik. Şunda Gulchehra Umarova, jurnalistler, Dilfuza Rahmatullayeva, Naim Karim, şule bor. Anası Naim'a ki yığla buturdu. Tabi. Bilmem. O kırıp yığladı şu adamda. Biz onu küzettik de. Küzettik de. Bu adam dua yığla. Çünkü o adam şu narsalarni ko'rgan odam. Hammasi ko'zlarining oldidan lenta bo'lib o'tyapti, o'tgandi. Naim akani ko'zlaridan lenta bo'lib. Biz qaray, ijro etib turibmiz, ko'rmaganmiz, bilmaganmiz, lekin shu narsani his etdik de biz. Shu bolani shu daraja asob chekkanini ko'rdik de. Endi internet orqali hamma narsani endi olyapmiz, o'qiyapmiz. Chetkamizni birinchi kunidan oq biz şu neman içe kır bugün. Asarını bakuvatlıgiden de asar, bu. Javlon Jovliyev asarları de. Jüdeyem kanakadır. Hamamızı bir yüreğimizge yakın. Hamamızı hatta ki aktörs kitomonu yoşlarımızı açıp taşıdı de. Şunaka açılıp oynaştı de şu asarda. Halge rol oynamastan yürgen yoş aktörlerimiz mazaklı oynaştı. Şulanı kanakadır kırraları açıldı de. Şu spektakl. O şekilden tanqidchilarimiz ham, jurnalistlarimiz ham nech marta topshirgan bo'lsak, shuncha keldi deb Gulchehra aytdi, lekin men hech qaysi spektakl dedi, hatto Milliy teatrga borib ham spektakllarni 4 marotaba, 5 marotaba ko'rmaganman dedi. Sizlarda shu spektaklni 4 marotaba kelib ko'ryapman. Bu 5-inchisi dedi. Mana o'sha sahna asarlarining kuchi qay darajada? Jonli o'sha tomoshalarning kuchi qayerda? Aslida uni o'sha masofadan turib, mana shu yaqinlikda tomosha qilish insonga qanchadan qancha zavq berish mumkin. Ichingdagi o'sha ba'zi bir chiqolmayotgan emotsiyalar, bizni qiynayotgan o'sha bir holatlar mana shu ko'z yosh bo'lib kimlarningdir dardi orqali ham o'sha chiqib ketishi mumkin. Va ajdodlarimizning hayoti, o'sha mana shunaqa bir tariximizni o'rganishga ham o'sha sababchi bo'ladi. Tayyor bitta kitobda spektakllar
mesela ötken küller gibi varıp kursiyiz, ötken küller görgen deyip olası, kitabını okuyan deyip olası da. Bana şu Osman Nansır'ı var, şu spektakl şunu da varıp kursa, Osman Nansır'ı şu derece şuhligi, şunaki şaddatligi, şunaki korkmasligi, mertligi, mertligi, hemen arsan şart orunu da bacar edigen yigitligini, şunu da Ravşan İbrahimov degan aktyorumuz shunaqa chiroyli o'ynab berdi-da. Shunaqangi chiroyli gavdalantirdiki, biz xuddi haqiqatdan ona boladek bo'lib qoldik-da. Ona boladek bo'ldik-da. Shunaqa endi mehr bilan bag'riga shunday quchoqlaydi. Yalinaman, ke bolam, o'zim boqay, o'lgunimcha o'zim boqay deyman-da. Ke to'yla qilaylik, men ham kelin olay desam. To'y qilamizmi deydi-da. Toy kılamız mı desem bana devam koyardı diye ona dedi. Toy mu ona can deydi. Toy, toy, ki bulam değil mi? Kiledi ben kem bağrı gibi basadı. Ahirge hayırlaşıları bularken de bulanı dedi. Şunu kattık bağrı gibi basadı da toy. Ha bulam toy değil mi? Şunu da onudan durup hareket etti. Şundan hem vazgeçetti. Beni toyum millet toyu buladı işte. Şundayım. O şunchaki oddiy bola emasdi-da. U bilmayman qanaqadir bir oddiy inson emasdi-da. Shu butun millatni o'ylagan. Shunaqangi eldi. Bilmayman, bu boshi bolamiz ham shunaqangi rolni ijro etdiki, men shu spektaklda Usmon Nosirni ko'rdim-da. Shu bolani boshida ozgina dangasalik qilib yurdi, o'zidan yosh shogirdlari nima qilib yurdi, ular ham harakat qilishib nima qildi. Endi yuz tuzilishlari nimalar Usmon Nosirda ko'rinib turibdi-da. Aytaman. Juda ham sahna bob, ekran bob, aktyor. Juda ham-da, men juda kuzatuvchanman-da. Boshdan har birtasini kuzatib turaman. Ovoz yo'nalishi qanaqa ketyapti. Sahnani o'zini ovozi bo'ladi, sahnani o'zini tili bo'ladi-da. U bolani o'sha ovozini, tembrini, chiroyliligini bilib qoldim-da. O'sha joyini shunda tushuntirdim. Shu bola ham hali oladigan bola ekan, oldi-da shu bola ham-da. Shunaqa endi cho'milib o'ynayapti-da. Shunda hali o'g'limga borib chopon qilib, hali qilib chaqaloqligin esingdami bolam? Endi yurganlaring hammasini yodimda. Bizga qarab kulganlaring deb aldab bag'rimga bosaman-da. Şuna qattiq bosamanda. O'sha chopon berganda ham qattiq bosam. U ham o'sha mamundan xayrlashganda to'yim deganda qattiq quchoqlayapti-da. Qattiq bag'riga mashindan quchoqlab turdi dedim. Ha, opti deb. Demak, his qilyapti bu, dedingizmi? Odam bilmayman, shunaqa bo'lar ekanda, hali yoshlarni ham bir tekshirib turar, nima qilar ekansan-da. U yashasa siz ham yashagingiz keladi. Albatta, partnyor juda ham katta ko'magi bor. Masalan, yashab tursa, siz kesakka o'xshab tursangiz bo'lmaydi. U yashayaptimi? Siz ham qo'shilib yashaysizmi? Ha. Va sizning javobingizdan u yanada yaxshiroq yashashni boshlaydi. Gurkiraydi. Hali gurkir. Har bitta gapiga qarsaylab o'ylayapti-da. Uni so'z gaplariga qarsaklab bo'lyapti-da, men sevinib ketyapman. Ruhlanib ketyapman. Ha, ruhlanib ketyapman-da. Ha, ruhlanib ketyapman-da. Shirini aytadi-da, kut deydi, kutaman deyman, kut deydi. 10 yil kut, umrini oxirigacha kut desa, kutaman, kutaman deb orqasidan ko'ynagidan sidirib qolsam ham qolmaydi-da, chiqib ketadi-da. Qarsay bo'ladi-da. Qarsay bo'ladi-da, bari o'shandagi meni ham gapim, ari ham bor-da, o'sha ham kutib turaman-da, baribir. Qarsaklar tinib bo'lgandan keyin qo'shig'iga o'tib ketadi-da. Qo'shig'ini ham zo'rg'a aytib olaman dedi. Ha, u dard bilan albatta. To'kilib bo'lgan bo'laman. Shuning uchun menga har doim sahnaga chiqsam, o'zligimni yo'qotib qo'yishimni dirijyorlarimiz ham bilardi deb. Shuni Fatima Zuhra spektaklida ham yangi nima qilganimda o'zimdan ketardim-da, cho'milardim-da, men rol mazza qilib o'ynagim kelaverardi-da, algi rollarida. Desam, dirijyorimiz Ariyani aytasan deb turardi. Baza ishdi. Ariya aytasan deb urardilar, de. Keyin aka qiloy nafas olib, sal o'zimni yig'ishtir, yana keyin Ariya ko'tardi. Shuna qilman. Sani jiloyini ushlamasa yetib qolasan. Ana o'sha sahnani his qilish. Albatta, bu o'sha haqiqiy teatr san'atining zavqli nuqtasida bu aslida. Maqsuda opa, mana albatta yengil bo'lib qolasiz-da. Vaqtinchalik birov bo'lib yashaysiz. Ha. O'ziga xos gashti bor-a? Albatta, albatta gashti bor.
Onun mas'uliyati ham bor, g'ashti ham bor, maroqli joylari ham bor, og'riqli joylari ham bor. Oh, shunaqa qiyin joylari bor. Sahna shunaqa bir ilohiy joyki, tomoqlaringiz og'rib turgan joyda ham voy tomog'im og'rib turdi ya. O'z-o'zidan ovozingiz ochilib ketadi. Shuna sahnaga chiqsangiz, ovozingiz ham chiqadi. Bilmayman-da, sahna shunaqa joyda. Shuning uchun endi sevmaslikka iloji yo'q-da, albatta. Teatr ilohiyligini his qildirib turadi sahna ham. Nigohlarni ham ta'siri bo'lsa kerak deb o'ylayman, Maqsuda opa, chunki siz sahnaga chiqar ekansiz, yuzlab nigohlar sizga tikilib turganligini, xo'sh, endi nima qilar ekan degan savol bilan turganini his qilasiz-da, baribir. Uni javobi aktyorda baribir. To'g'ri, albatta, ba'zan shunaqa bo'ladi-yu, tomoshabinlarimiz sal kamroq. Kep qolsa ayrim spektakllarimizga, "Hey, tez-tez o'ynaylik, tomoshabin kam ekan." deydigan vaqtlar ham bo'ladi-da, keyin men o'ylab qolaman, "Ey, ular kam bo'lgan taqdirda ham o'sha pulga bilet olib kirishgan-ku tomoshabinlarimiz. Nega unaqa o'ynar ekanmiz?" "Yo'q," deyman. "Qanday o'ynalgan bo'lsa, shunday o'ynaymiz," deyman. Ko'proq ba'zi hali shoshilib turganlar, boshqa nimalar bo'lib qolsa, shunaqa deb qolishadi-da. Chindan ham o'sha aytishadi-ku, aybdor maska tomoshabin. To'g'ri. 100 ta odam o'sha sizni tomosha qilayotgan bo'lsa-yu, ular orasidan hech bo'lmasa 3 ta qat'iy nigoh sizga qadalgan bo'lsa, siz o'sha insonlar uchun jon berib o'ynashga majbursiz. Ularni mana shu kam sonli bo'lsa, sizga berayotgan e'tiborlarni o'zi yetadi ijodkor. Va buni aktyor his qiladi. Chindan qaratilgan e'tiborni aktyor his qiladi. Ba'zan shunaqa nima bo'lib qolsa, sukunat bo'lib qoladi. Mana shu dildagi dog'ni o'ynaganimizda telba bo'lib qoladigan joylarimiz ham bo'ladi-da. Telba bo'lganda kelib chochlarini yoygan, yugurgan, ashula aytgan, kelib gurs etib yiqiladi-da, yiqilgandan keyin "Ah bolam, ah bolam, seni shu niyatda tuqqanmidim bolam. Shu ishlarni qilguncha, vataningni sotguncha, vatan furush bo'lguncha otangni tobutini ko'tarsang bo'lmasmidi?" degan joylar bor. Şuna tomoshabinda bitesi "Aa!" deb baqirardi de. Şunda hoşudan ketdi, skori çaqırışıbdı de. Spektakl jarayonda da. Oşa bilmeyman. Oşa tasir kuchi. Farzandidan ayrilgan ekanmi bilmeyman de. Şu ona de. Tez yordam çaqırışgan. Spektakl oyna bolup çıkkanımızdan keyin aytıp qalışdı de. "Ay, ulay," dedim. "Nima boldi desam, şunaqa şunaqa deyishdi de." "Voy," deb keyin aka sal hayqirdi. Nima bo'ladigan bo'ldim. Lekin shunaqa shu spektaklda tomoshabinlarni yig'layotgan ovozini eshitib turaman-da. His qilib turasiz. Shu ikkita onanda mash his etib turaman. Albatta. Ijodkor shunday bo'lishi kerak. Men bilan qo'shilib yig'laydigan odamlar keladi. Ishalas. Shunaqa insonlar ko'p bo'lsin. Teatrga, sahna tomoshalariga hurmati baland bo'lgan ijodkorlar ko'p bo'lsin. Qarang, o'sha ijodkorning yagona baxti, yagona istagi o'sha tomoshabinni his qilishi. Uning birgina o'sha qarsaklar uchun jonini fido qilib o'ynashi, sahnada butun borlig'ini namoyon etishi bu qanchalar tahsinga loyiq. Siz kabi samimiyatga to'la, qalbi ijodga payvast ijodkorlarimiz ko'p bo'lsin. Hamisha o'sha xalqimizni qalbidan munosib o'rin egallashdi. Aslida-ku, bugun juda ham kayfiyatli suhbat reja qilgan. Lekin teatrda ham, ekranda ham bir qoida borki, o'ziga xos muvozanatlarni buzilishi bor. Bu bizga bog'liq emas va bu o'sha ijodning, ilhomning va ijod orqali biz his qilgan hislarning ta'siri deb aytishimiz mumkin. Maslaba bu so'zlardan demoqchimizki, sahnani sevganlar, muxlisni sevganlar, tomoshabinni sevgan ijod ahli ularga qaratilgan mehr muhabbatni his etib yashayversin. Hamisha yaxshi rollarni sizdan kutib qolamiz. Telekanalimiz muxlislari uchun yoqimli bo'lgan bir jarayon bor. Unda she'riyatga, musiqaga, kuyga alohida e'tibor qaratiladi. Biz ham navbatdagi sahifamiz orqali she'riyat muxlislarini yanada o'zimizga yaqinroq chorlamoqchimiz. Oldinda ham sizni qalbingizni to'lqinlantira oladigan ajoyib bir she'r bor. Ana shu jarayonni e'tiboringizga havola etamiz. Shunchaki befarq qoldirmang. Müzik
yaxshi odamlar. Gohida dilingiz o'rtasa alam, qora bo'lib ketsa bu yorug' olam. Ko'zlarda aylansa adashgan bir nam, odamlar bor ko'ngilga malham. Biling, yaxshilarla go'zal bu olam. Gohida dilingiz o'rtasa g'ubor, sizga ozor bersa nodon bir qo'pol. Shivirlab o'tingiz, unga siz xushxol. Yaxshilar bor, do'stim, yaxshi qol. Bu ko'rkam bog'larni baxtga to'ldirib, shodon kezib yursa do'st ila yoron. Mehringiz silasin, shabboda bo'lib, tilang aziz boshlarga omon. Yaxshilar bor bo'lsin, bor bo'lsin har on. Jonlarga jondosh, yaxshi odamlar. Hamdamu sirdosh, yaxshi odamlar. Ham ko'zu, ham qosh, yaxshi odamlar. Qalblari quyosh, yaxshi odamlar. Shukr peshonamni nurli yaratding. Elimga nazaring har dam qaratding. Menga saodatdir berganing bayting. O'zingga shukrlar, o'zingga shukr. Kimni podsho, kimni xato yaratding. Manglayga quyoshni ato yaratding. Suygan qullaring bexato yaratding. O'zingga shukrlar, o'zingga shukr. Yolg'onchi dunyoda yolg'on demadim. Yolg'on yig'lamadim, yolg'on kulmadim. Yolg'on suymadim-ku. Yolg'on kuymadim, o'zingga shukrlar, o'zingga shukr. Jannatku insonning peshonasida, o'zing bergan bo'lsang poymonasida, itbol yulduzi poymonasida o'zingga shukrlar, o'zingga shukr. Muhabbatga to'la yurak hurmati, dildagi yaxshilik tilak hurmati, beg'ubor ixlosu beshak hurmati, o'zingga shukrlar, o'zingga shukr. Hayrat yuragimda qodirliginga, bexato tilsimu nodirliginga, har qachon har qayda hozirliginga, miyassar qalbida boqiyliginga, o'zingga shukrlar, o'zingga shukr. Kitob o'qimaydigan insonning o'zi yo'q, ammo uni his qilib, kitobga tikilib, aynan kutubxonalardan izlab o'qishning zavqi ham, yashti ham, albatta undan olinajak bilimning ham o'zgacha ta'sirati bor. Va shu o'rinda Umidaxon talabalik va magistrlik yillarim yodimga tushdi. Navoiy kutubxonasida aynan siz aytib o'tgan ta'sirotlarni yanada ko'proq his etish mumkin. Chunki yurtimizdagi eng ulkan kutubxonalardan biri sifatida biz Navoiy nomidagi davlat kutubxonasini aytib o'tishimiz mumkin. Chindan ham o'ziga xos ruhiyatni, o'ziga xos muhitni bu yerda his etish mumkin va ta'kidlab o'tish kerakki, dunyoning turli xil nuqtalarida aynan mana shunday hissiyotlarni o'z bag'rida jamlagan ulkan kutubxonalar bor. Ular bilan tanishgisi keladi insonni, to'g'rimi? Albatta, to'g'ri aytasiz. Ayni fursat biz mana shu imkoniyatni muxlislarimizga taqdim etmoqchimiz. Keyingi paytda biz istalgan kitobni telefonimizdan izlab topishimiz mumkin, lekin kutubxonalarda o'qilgan kitoblar baribir boshqacha. Ayni dam esa dunyo kutubxonalariga ekran orqali sayohat qilamiz. Marhamat. Avstraliya davlatining Perth shahridagi kutubxona 170 yillik tarixga ega desak xato bo'lmaydi. Ushbu kutubxona o'tmish va kelajakni o'zida aks ettirgan yirik kutubxona sifatida tilga olinadi. Kutubxonaning fasadlari shishakor, ustunlari tosh bilan bezalgan bo'lib, aylana shakldagi 7 qavatli binodan iborat.
Yerda nafaqat kitob o'qish, balki ochiq havoda o'simliklar devori, favvora va go'zal interyerdan zavqlanish mumkin. Perth shahriga tashrif buyurgan sayyohlar albatta kutubxonani tomosha qilgani keladilar va unda mujassam bo'lgan zamonlar uyg'unligini his etadilar. Avstraliyada istiqomat qiluvchi shaxslar onlayn a'zo bo'lishlari mumkin. Agar siz Perth shahrida istiqomat qilsangiz, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra kutubxonaga kela olmasangiz, kitoblar manzilingizga eltib beriladi. Bu bepul xizmat Perth shahri aholisigagina ko'rsatiladi. Barnolar ichra barnorano gulmisan gul yormisan gulmisan gul yormisan oshqa dildormisan hamma gullardan alorano Hamma güllerde alo rano, rano. Sevimli qo'shiqlar, qalbga yaqin qo'shiqlar aynan tong nafasi dasturi orqali e'tiboringizga havola etib kelinmoqda. Oldinda yana shunday qalbga yaqin ijrolardan sizni bahramand etmoqchimiz. Biz yuqoridagi qo'shiqdan parchani bejiz taqdim etmadik. E'tiborimiz markazda retro qo'shiqlar.
Azizler sizge yaş keyfiyat tilaymiz. Keyfiyat bu kundalik muvaffaqiyatlarimizin en ajralmas bo'lagi deb aytishimiz mumkin. İnsonun keyfiyati a'lo bo'lsa, uning ko'yniga har ne sig'ishi mumkin. Unda o'rganish ishtiyoqi, harakat ishtiyoqi yuksak bo'ladi. To'g'rimi Umidaxon, siz qanday fikrdasiz? To'g'ri aytasiz Qadirdonim, biz kayfiyat deya ko'p bora ta'kidlaymiz. Buning boisi bor albatta. Inson yaxshi kayfiyatda to'g'ri fikrlay olar ekan, bu donishmandlarning fikri va eng muhimi har qanday vaziyatda to'g'ri qaror qabul qilishingiz uchun yaxshi kayfiyat nihoyatda muhim. Uni qayerdan topamiz deyatganlar esa yon atrofingizga bir nazar soling. Yurtimizning go'zalligi, tinchligi, farzandlarimizning sog' omonligi, bemalol bilim olayotgani, o'qib o'rganayotgani, eng muhim mana shunday osoyishta zaminda yashay aytganimiz bu bizning xursandchiligimiz uchun, kayfiyatimiz uchun eng muhim omil bo'la oladi. Yana bir sabab bor, kayfiyatni ko'tarish uchun siz toy nafasida surni tomosha qilyapsiz. Davom etamiz. Assalomu alaykum azizlar, tong nafasi ko'rsatuvi efirda. Poytaxtimizdagi Mezano o'quv markazi binosida iste'dodli yosh ijodkor Sherzod Ortiqovning Mona Liza tabassumi deb nomlangan kitobining taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. O'zbek adabiyotida o'ziga xos uslubga ega bo'lgan yozuvchining ushbu kitobi ishtirokchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Yosh yozuvchi Sherzod Ortiqovning Mona Liza tabassumi kitobi bugungi hayotimizning real voqeliklarini o'zida aks ettira oldi desak xato bo'lmaydi. Kitobni mutolaa qilar ekansiz, jamiyatimizdagi real hayotiy manzaralar bilan yuzma-yuz kelasiz. Kundalik hayotimizda uchrab turadigan voqeliklar ro'y-rost qalamga olinganligini anglaysiz. Atrofimizdagi odamlarning orzu va armonlariga, istirob va dardlariga sherik bo'lasiz. Ijtimoiy muammolarning badiiy talqindagi tahlili esa kitobxonni o'yga toldiradi. Mutolaa davomida muallif bilan birga kitobxon ham har bir muammoga yechim qidirishga harakat qiladi. Asar qahramonlarini boshqa rakursda ko'rar ekansiz, voqeliklar kishini uyg'oqlikka chorlaydi. Mona Liza tabassumi kitobim mualliflik 3-chi kitobim hisoblanadi. Birinchisi Kuz simfoniyasi hikoyalar to'plamidi, ikkinchisi dunyoni qutqarmagan go'zallik esselar to'plamidi. Mona Liza tabassumi ham hikoyalar to'plami bo'lib, ichiga 24 ta hikoya ham kiritilgan. Bu hikoyalarning har bittasi o'ziga xos bir olam desa bo'ladi, chunki bu hikoyalarda asosan ijtimoiy muammolar, ijtimoiy dolzarb muammolar qalamga olingan. Aytaylik, biz jamiyatimizda uchrayotgan, har qadamimizda bir bizga ro'para bo'layotgan, kundalik bir turmush tarzimizda bizni qiynayotgan, bizni qandaydir yechim axtarishga majbur qilayotgan ijtimoiy muammolarni qalamga olganman bu kitobimda. Mona Liza tabassumi kitobimni 1 yil mobaynida yozdim. 2021 yilda oxirida dunyoni qutqarmagan go'zallik kitobimni yakunlaganimdan so'ng 2022 yilda uni chop ettirdik-da, chop ettirganimizdan so'ng shu bahor yoz oylari mobaynida mana shu Mona Liza tabassumi kitobini yozib tugatdim va mana nashrga tayyorlash boshlanib, mana shu kuz oyiga mo'jallangan edi va mana nasib etgan ekan bugun mana shu kitobni muxlislarga kitobxonaga taqdim qildik auditoriyamga va mana bugun shu taqdimoti bo'lyapti. Nasib bo'lsa bu kitob ham shu xalqni bir qalbidan, bir yuragidan chuqur bir joy egalladi deb o'ylayman. Sherzod Ortiqov hikoyalari o'zini go'zal uslubi, ravon yozilishi, shuningdek qahramonlarini ichki ruhiyatini teran ochib berishi bilan o'z ahamiyatiga ega. Biz Sherzod Ortiqov hikoyalarini o'qir ekanmiz, unda o'zimizni, aksimizni, bugungi jamiyatimizni, uning ichki dardlarini ko'rishimiz mumkin. Adibning mahorat uslubi shundaki, u bizga zamonamiz qahramonlarini oddiy insonlar bilan bir qatorda olimlar, san'atkorlar, shoirlar, yozuvchilar timsolida ko'rsatib beradi. Masalan, Amerika sehrli diyor, ahvolimiz, qimmat Harry Potter kabi hikoyalarda bugungi kunda ijtimoiy muammolar, ya'ni o'sha davlat tilini nufuzini oshirish, vatanga bo'lgan sadoqat, mehr tuyg'ularini balandparvoz so'zlarda emas, oddiy, sodda xalq tushunadigan ravon tilda biladi. Biz hikoyalarni o'qir ekanmiz, adibni jahon adabiyoti, milliy mumtoz adabiyot bilan chuqur tanishganini, ulardagi barcha bilimlarni o'zida sintez qilib, bugungi zamonaviy o'quvchiga yangi rakurs ochib berganini ko'rishimiz mumkin. Biz Sherzod Ortiqovning hikoyalari va esselarini zamonaviy o'zbek adabiyotidagi yangi sahifa deb ayta olamiz. Bo'lib o'tgan tadbir davomida so'zga chiqqanlar yangi nashrning ma'naviy ma'rifiy, tarbiyaviy tomondan kitobxonlar dunyoqarashida muhim o'rin tutishi haqida so'z yuritdilar.
Sherzod Ortiqovning navbatdagi asari o'ylaymizki yuragingizdan chuqur joy egallaydi. Shaxsiy kutubxonangiz esa mana shunday yangi kitobga boy edi. Tong nafas ko'rsatuvi esa davom etadi azizlar. Umidaxon, o'tgan safar dasturimizda men sizga bir necha tavsiyalar bergandim, esingizda qoldimi? Albatta, ular ichida ta'kidlaganingiz, muhim deb hisoblaganingiz esimda qoldi. Ya'ni biz uchun kun davomida kerak bo'ladigan nonushta qilish. Va shu o'rinda ayni fursat bizning nonushta dasturxon atrofida tomosha qilayotgan qadrdorlarimiz bor. Siz ham qayergadir otlanmoqchi bo'lsangiz, albatta nonushta qilib, keyin yo'lga otlaning, chunki u sizni kun davomidagi muvaffaqiyatlaringizga sababchidir. Kundalik muvaffaqiyatlarimiz uchun sabab bo'ladi degan jihatlardan yana biri bu nonushtaning rang-barangligi. Ya'ni bugungi nonushtani ertaga ham takrorlamang. U yangilanib turishi kerak. Shunda sizda kundalik ishtiyoq shunga yarasha bo'ladi. Bizda esa o'ziga xos yangi retsept bor. O'rganib olsangiz, balki ertaga nonushtani tayyorlab ko'rarsiz. Ha, yangi retseptni aytamiz. Ammo hurmatli erkaklarimiz, shu ham yodingizdan chiqmasin. Opa-singillarimiz rang-barang taomlarni hozirlashlari uchun siz rang-barang mahsulotlarni ham yetkazib turishingiz kerak. Hammasi muzlatkichda, xavotir olmang. O'rganamiz. Demak, aziz muxlislar, sizlar uchun nonushta dasturxoniga tovuq go'shtidan pirog tayyorlashni namoyish etmoqchimiz. Yangi tong, bugun siz uchun hamma narsalar yangi bo'lishi kerak. Shuning uchun kayfiyatni ham yangilab turish kerak va yangi bilimlar orttirish uchun ham yaxshi, demak, daqiqalarga e'tibor qaratishingiz kerak. Oldinda kuz mavsumi bilan bog'liq bo'lgan tavsiyalarimiz bor. Albatta, barchamiz uchun kerakli bo'lgan tavsiyalarni, asosan ayollarimiz xush ko'radigan tavsiyalarni bugun kosmetolog Gulnoza Mahkamova taqdim etadilar. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush keldingiz. Xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Aynan kuz mavsumi boshlanishi bilan opa-singillarimiz darrov o'sha ba'zi bir, ya'ni har yil takrorlanadigan muammolarga duch kelishadi. Yuz qurib ketishi va o'zgacha bir o'zgarishlarni kuzatilishi o'sha mavsum bilan aloqador bo'lgan muammolarga biroz yechim izlamoqchimiz. Rustambek, qaysidir ma'noda to'g'ri aytdingiz, ayollarimizning muammosi. Lekin bu muammo nafaqat ayollarga, balki erkaklarga ham taalluqli. Ya'ni yo'q. Meni noto'g'ri eshitdingiz nazarimda. Muammoku hammaniki, lekin ayollar uchun bu mavzu sevimli. Qiziq. To'g'ri. Marhamat. To'g'ri aytdingiz, gapingizga qo'shilaman. Mana albatta yoz mavsumidan keyin kuz mavsumi boshlanadi. Xuddi daraxtlar yarpoq tashagandek, ayollar jamiki insonlarni kuz mavsumida teri qismlari quriy boshlaydi. Ya'ni postlari qurib, yuzda har xil muammolar boshlanadi. Ayniqsa bizani o'zbek ayollarida ko'proq muammo bu dog'li yuzlar va albatta yuz qurib ketishi. Yuz nimaga quriydi? Organizmga suv miqdori yaxshi yetishmasligidan bizani tanamizda, ya'ni yuz qurishlari vujudga keladi. Shuning uchun bir kunda organizmga kamida 1,5-2 litr suv ichish tavsiya etiladi. Bu tananing namligini o'rta me'yorda ushlab beradi va tana qurimasligi uchun birinchi yordam bo'ladi. Albatta, hamma ayollarimiz kosmetologiya huzurlariga bora olmaydi. Shuning uchun uy sharoitida kuzgi mavsumga ko'proq men tavsiya qilardim uy sharoitidagi piling. Ya'ni bu pilingimiz juda ham ko'p foydasi juda ham kuchli. Ko'plar homiladorlikdan keyingi dog'lar, ichki organizmdan keyin qolgan dog'lardan juda ham ko'p muammolar. Buni birinchi yechimi uy sharoitida oddiy limon. Limonni ikkiga bo'lgan holda buni haftada bir marta qo'llash mumkin. Limon ustiga yarim choy qoshiq chayni soda sepiladi. Toza yuvilgan yuzga aylanma harakatlar orqali surtiladi. Limonni o'zini. Albatta. Bu barcha yuzlarga tavsiya qilinadimi? Buni ko'proq yog'li yuzlar va dog'li yuzlarga tavsiya qilamiz. Quruq yuzlar bo'ladi. Quruq yuzlarga esa ko'proq pomidor yoki qulpinaylik. Pomidorga aksincha ikkiga bo'lgan holda shakar sepib turib, aylanma harakatlar bilan harakatlanadi. Bu piling vazifasini o'taydi. Ya'ni yuzlarni tiniqlashtirib, postlarini tushmoqchi bo'lgan postlarini yangilab beradi.
bunu haftada bir madde, kamida bir oy kullansa, yüzdeki dog holatlari, kelib chiqqan muammolar hammasi bartaraf bo'ladi. Ya'ni kosmetologiga huzuriga bormasdan ham uyda chiroyli maskalar bilan yuz parvarishini qilsa bo'ladi. Suv miqdori haqida gapirib o'tdingiz. Ba'zi insonlar kundalik iste'mol qiladigan salqin ichimliklarini, gazli ichimliklarini, choyni va suvni umumlashtirgan holda, "Ha, men 2 litr ichdim" degan fikrlarni bildirishadi. Aslida-chi, bu umumiy miqdorda organizmga kirib boradigan suvni ta'minlay oladimi yoki faqatgina oddiy gazsiz suv inobatga olinganmi? Bu me'yor. Albatta to'g'ri savol berdingiz. Ko'pchilik gazli suv, soklar ichyapman, ya'ni 2 litrdan ham ko'proq suv ichyapman deb aytishadi. Bu aslida noto'g'ri. Gazli suvlar suv miqdorini qoplamaydi. Faqatgina distillangan toza suv bu suv miqdorini qoplab beradi. Ya'ni organizmga to'g'ri namlikni yetkazadi. Mana yuqorida o'sha pelinglarni tavsiya qildingiz. Aynan o'sha kuz salqin mavsumlar kelishi bilan pelinglarga ehtiyoj tug'iladi va aynan kosmetologlar tomonidan peling qilishni kuzgi mavsumga yoki qishki mavsumga olib qo'ying degan tavsiyalarni eshitganmiz. Umuman peling nega kerak o'zi? Kerakmi yuz uchun? Peelinglar yuz muammosiga qarab turib, albatta kerak. Hamma yuzlar uchun peeling tavsiya qilinmaydi. Faqatgina muammoli yuzlarga ko'proq tavsiya qilinadi. Misol uchun yuzda dog' yo'q, lekin o'ta quruq va sezuvchan yuzlarga peeling tavsiya qilinmaydi. Ularga faqatgina oziqlantiruvchi kremlar yoki oziqlantiruvchi maskalar, ya'ni uy sharoitida ko'proq qilinadigan va foydali yuzni hamisha chiroyli ko'rinishini xohlaydi ayollarimiz, shuning uchun tabiiy bo'lgan niqoblar tavsiya etiladi. Bulardan birini aytib o'taman. Ayollarimizga uy sharoitida qilinadigan tabiiy maskalarimiz eng ommabop bu oddiygina smetana va tvorogdan hosil bo'lgan niqobimiz kiradi. Buning uchun bir osh qoshiq smetana, bir choy qoshiq tvorog. Ikkisini yaxshilab aralashtirgan holda yuzlarga 20 daqiqa surtiladi. 20 daqiqadan so'ng iliq suvda yuviladi. Orqasidan albatta muzdek suv orqali yuviladi. Bu yuzlarni namligini ushlab beradi, yaltiratadi va sog'lom ko'rinishga olib keladi. Ko'proq ayollarimiz pardozdan keyin yuzda yaltirash yoki bo'lmasam tashqi ko'rinishlarda yana ham chiroyliroq bo'lishni istashadi. Ko'pchiliklar pardozdan keyin shu narsaga erishisha olmaydi. Bunday ayollarimizga kuniga ertalab yuz yuvishdan oldin ramashka damlamasiga 1-2 tomchi ko'pamas limon tomizilgan holda yuz qismini paxta yordamida artish va undan keyin makiyaj qilishni tavsiya qilaman. Bu yuz holatini juda ham chiroyli va kechgacha xorg'in ko'rsatmasligini ta'minlab beradi. Albatta yuzlarimizga nihoyatda e'tiborli bo'lishimiz kerak. Ayniqsa opa singillarimiz. Ko'pincha biz o'sha oddiy niqoblarni qilishga vaqt topa olmaymiz, vaqt ajratmaymiz va bu holatda o'sha yuzning qurib ketishi mana kelib chiqishi mumkin. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi-da. Ba'zi insonlar shunday fikr bildirishadiki, yuz qismiga tashqaridan qoplanadigan har narsa befoyda, uni ichkaridan davolash kerak. Ya'ni sening ichki a'zolaring qanchalik sog' bo'lsa, u yuzingda namoyon bo'ladi degan fikrni bildiradi. Aslida-chi, ta'sir qiladimi yoki yo'q? Albatta, aslida bu fikringizga qo'shilaman. Juda ham to'g'ri. Inson organizmi qanchalik sog'lom bo'lsa, tashqi ko'rinishimiz shunchalik go'zal bo'ladi. Misol uchun bunga bitta misol keltirib o'taman. Hozirgi ko'plarda muammo bo'layotgan yoshlarimizda ugri, ya'ni yuz toshmalari bo'yicha balog'at yoshiga yetdi, o'tib ketadi deyiladi. Yo'q, aslida bu o'tib ketadigan jarayon emas. Buni organizm holatiga kelib chiqqan holda baho beramiz. Ya'ni organizm to'g'ri ishlashi, oshqozonda muammo yo'qligi, jigar yaxshi ishlashi, o'tqop yaxshi ishlashi va muntazam ravishda ich bir me'yorda kelishiga ahamiyat berishimiz kerak. Bular joy-joyida ishlasa, muammosi bo'lmasa yuzga har xil toshmalar toshmaydi. Shuning uchun albatta bizga murojaat qilgan ayollarimizga ichki organda muammo bormi, yo'qmi albatta so'raymiz va
şu muammoni bartaraf qilishga harakat qilamiz. İçki organ sağlam bo'lgandan keyin yuz qismiga niqoblar, har xil maskalar bizga yordam beradi. Aynan shu o'rinda yana aytib ketsangiz, o'sha yuz qurishiga biz mana ko'pincha o'sha makiyaj, ya'ni yuzdagi pardoz vositalari bilan yuramiz. Bundan so'ng, ya'ni o'sha yuz qurib ketmasligini oldini olish uchun qanday o'sha tarkibida qanday vitaminlari bor bo'lgan kremlardan foydalanish kerak yoki tabiiy mahsulotlarni ishlatish kerak, tavsiyalar bersangiz. Endi ko'pchilik ayollarimiz uyda o'tirgan uy bekalari har doim ham biz aytgan kremlardan foydalanish olmaydi. Shuning uchun eng yaxshisi uyda tabiiy bor mahsulotlarimizdan unumli foydalangan holda yuz niqoblarini keltirib o'taman. Ko'proq bizani yoshimiz o'tgan sari, ya'ni ayollarimiz yoshi ortgan sari yuzga vitamin yetishmaydi. Ya'ni C vitamini, B vitamini, E vitaminlari. Bular C vitamini ko'proq oqartirish uchun, E vitamini ko'proq namlantirish uchun qo'llaniladi. Shuning uchun eng yaxshisi uyda har doim bo'ladi bu zelellar, ukrop, kashnich, petrushka degan ko'katlar bo'ladi har doim. Bu ko'katni o'zimizga loyiq to'g'ralgan holda ustiga qaynoq suv quyib 5 daqiqa dimlab qo'yamiz. Dimlangan ko'kat mahsuloti, ya'ni suvini dokadan suzib olib, o'sha suvga paxta bo'lakchasini botirib, yuzni artish keltirib chiqaziladi. Ya'ni artilgandan so'ng yuz biroz dam oladi. Dam olgandan so'ng yuzga sekin asta uydagi misol uchun eng yaxshi maskamizdan biri kartoshka. Kartoshka bu har doim uyimizda bo'ladigan poliz ekini hisoblanadi. Kartoshkani qirg'ichdan chiqazganimizdan so'ng kartoshka suvini yuzga 5-10 daqiqaga surtib tutib turamiz. Kartoshka o'zidan kraxmal ishlab chiqazadi. Buni evaziga ajinlarni tortadi va yuzga yoshlik losini beradi. Ya'ni ajinlarni kartoshka suvi bilan jamaytirish mumkin. Ya qoyili. Mana bir vaqtning o'zida bir nechta niqoblar tavsiya sifatida ko'rsatib o'tildi. Umid qilamizki, teletomoshabinlarimiz orasida ularni qiziqtirgan niqoblarni albatta ular eslab qolishga yoki yozib olishga harakat qilishdi. Shu o'rinda tavsiyalar uchun sizga tashakkurimizni bildiramiz. Faoliyatingiz bardavom bo'lsin. Yurtdoshlarimizni hamisha go'zal, chiroyli ko'rinishlariga munosib hissa qo'shishda davom etaveringiz. Rahmat. Ertalabdan muxlislarimizga, ayniqsa opa-singillarimizga aytar so'zlaringiz bor. Ular hamisha go'zalliklariga e'tiborli bo'lishlari lozim. Bu so'zlarni balki soha vakillaridan eshitishsa quloq solishar balki. Balkim. Xunuk ayol qizlarimiz o'zi yo'q. O'zbek ayollarini barchasi go'zal. Buning uchun ularga eng yaxshi maslahatim suv me'yorini. Albatta, o'z vaqtida suvni ichib, suv me'yorini ushlashlarini va albatta ko'pchilik ayollarimiz ishdan kelgandan keyin charchab uxlab qolishadi. Shuning uchun makiyajni, ya'ni yuz pardozini vaqtida yuvishlarini va uy niqoblaridan unumli foydalanishlarini tavsiya qilardim. Bu albatta o'zlarining tashqi go'zalligi va yoshliklarini, teri go'zalligini ushlab turishlariga yordam beradi. Rahmat sizga. Chiroyli taraklar uchun. Sog' bo'ling. Xushvaqt. Faoliyatingizda omad tilaymiz. Rahmat. Bu mavzuda biz uchun eng quvonchli jarayon siz bilan salomlashish bo'ladi. Siz bilan xayrlashish esa biz uchun nihoyatda mushkul. Lekin bizni quvontiradigan bir jihat bor. Garchi bugun xayr desak-da, ertaga yana xuddi shu chog'da siz bilan salom deya didorlashmoq uchun imkon bor. Chunki har tong tong nafasi dastur ijodkorlari siz uchun ko'rimli taqdimlarni hozirlashga odatlangan. Ana shu istak umidiyla buguncha xayrlashamiz. Buguningiz go'zal taassurotlarga, go'zal qalbli insonlarga hamrohlikda o'tsin deymiz. Yana yangi tonglarda siz bilan sog' omonlikda ko'rishish nasib etsin. Buguncha xayr, omon bo'ling.